Instagram, assalomu alaykum, yugurish trend qilamiz. O'zbekiston bo'yicha yugurish trend qilamiz, akalar, dunyoni qo'lga olamiz kerak bo'lsa shu yugurish bo'yicha. Hayda, it pitlarni trend qilyapmiz, yugurish trend qilaylik, jigarlar. 30 ga kirib kirmay hamma qorin sovagan. Harakatni boshlaylik, просто shunchaki video olamiz, bo'ldi. Qarabki, 1 million просмотр bor. Bunaqa montaj qilib 2 soat, 3 soat, 2 soat, 3 soat montaj qilish kerak yo'q, akalar. Shuni olasizlar videoni, shuni qo'yasizlar, bo'ldi. 1 million просмотр tayyor. Blogerlar kelib vayn olamiz bu narsalar. Bunga дохуя chiqim qilish kerak ekan. Biz shunchaki bitta videoga olamiz, qo'yamiz, bo'ldi. O'zbekiston, hammamiz birmiz. Yugurish trend qilamiz. Harakatlanmasak bo'lmaydi. Semizlik bizni olib ketadi. Holi O'zbekiston, bosamiz gazni.